Assalomu alaykum va rahmatulloh. Yana bir yukimiz Andijon Oltinko'lga ketyapti. Bu yukimiz chanamiz bor, mana razmina kesib berdik 30 dona 510 ming so'mdan berdik kesib bitta berishi bilan. 6 ga 4 profilimizdan bor. 2.60lik ikki stenasi. Bir donasi 58 ming so'mdan. Bu yerda keyin ana bu kapalak profilimiz bor, reykalik. Bu ham 2.2 stena, 2.30lik uzunligi, donasi 27 ming so'mdan. Keyin mana 4 ga 4 profilimiz. 2.60lik 1.8lik stenasi, donasi 39 ming so'mdan. Assortiment qilib berdik. Sizga ham konteyner mahsulotlar kerak bo'lsa, nomerlar qoldiramiz, aloqaga chiqing. Konteyner mahsulotlari, konteyner profillari hammasidan bor.